Go'sht yeb baqqanlar bormi? Ya'ni qo'y go'shti yeb baqqanlar bormi? Qo'y go'shti, kala go'shti degandek. Ya'ni qo'y go'shti, kala go'shtiga amroq qarindoshlar meni diqqat qilib olsanglar bo'ldi. Mushu qo'y go'shti, kala go'shti salomatligimizga foydaliqmi yoki ziyonliqmi? Qo'y go'shti salomatlik ziyonliq desam ishonamsizlar qarindoshlar. Kala go'shti ham shu salomatlik ziyonliq. Her qanday go'sht, biliq go'shti olsun, qo'y go'shti olsun, kala go'shti olsun yoki to'xi go'shti olsun, go'shtlar bo'lsa salomatlik ziyonliq, ziyon qiladi. Qanday odamlarga ziyon qildi? Mushuni tafsil deb berman. Go'sht yeyishga amroq qarindoshlar, diqqat qilib sizlarmi mushuning ichida bo'lib qolsanglar, go'sht yeyishni saqlaninglar. Bir mezgil. Yaxtug'an qarindoshlar bir taldan qizil yurkanlarni bisib qo'yinglar. Go'shtning ziyonliq ta'sirini bilgan sizlarga so'zlab beray qarindoshlar. Go'sht hamma odam ziyon qilmaydi. Go'shtning biz bilmaydigan bir ziyonliq ta'siri bor. Yurakka silolsangiz go'sht yemaysiz, uni bilasiz, nima deyishimning hojati yo'q. Qinaz qo'ylab qolgan bo'lsa go'sht yemaysiz, jigan may qatlagan bo'lsa go'sht yemaysiz, u narsalarni deb o'ltirishimning hojati yo'q. Doktorlar deb bo'lgan yoki o'zingiz his qilib bo'lgan, yeb, og'rib, to'yab buni quloqqichi. Hozir sizlar bilmaydigan go'shtning bir ziyonliq ta'siri bor. Bu nima degan vaqtda mayli sizni mazbi ziyonliq olsun, mayli quloq yonliq olsun, mayli mushu bo'g'iz ishiq olsun, har qanday bedaningizda yonliqlar bo'lib qolsa, tibobat kitoblarida doktorxonalardami go'shtni yesa bo'ladi. Yonliq ba odam go'sht yesa bo'ladi deydi. Lekin qo'rg'an go'shtni, kop qilgan go'shtni yeyishga bo'lmaydi. Undan boshqa suvda pishgan go'shtlarni yesa bo'ladi deydi. Shaxsan men tibobat o'rgangan vaqtimda suvda tabiiy pishgan go'shtni yonliq ba odam yeb immun kuchini yuqori ko'tarsa bo'ladi deb bor. Lekin u hozir vaqt o'zgardi, bizning yemek ichmakimizni o'zgardi. Yig'ib yetganda bizning badan sapoyimiz o'zgarib ketdi. U vaqtga hozir mos kelmaydi. Menmi toki necha kunni oldigacha yonliq ba odam go'sht yesa bo'ladi. Ya'ni tabiiy pishgan, suvda pishgan go'shtni yesa bo'ladi. Immun kuchini shu orqali ko'tarsa bo'ldi deb o'ylaydim. Amaliyotda intayin xato o'ylabdiman. O'zimning bishimdan o'tdi. Nurg'un bemorlardanmi mushu go'shtning ziyonini anglab, shundan keyin sizlar foydalanasizlar deb chiqarib qo'ydim. Sizda har qanday yonliq bo'lsa, yonliqlar bo'lib qolsa, go'sht yemang. Mayli yerlik uyda baqqan qo'yning go'shti olsun yoki o'zingiz kichigini tatib baqqan to'xi olsun, go'sht har qanday go'sht yeyishni saqlaning. Bu tibobat kitobida yo'q, yesangiz bo'ldi deb bor. Doktorlarmi tabiiy pishgan, suvda pishgan yoki bo'lmasa suiqasd solgan go'shtni yesangiz bo'ldi deydi. Mening tavsiyalarim sizda yonliqlar bo'lgan go'shtni qattiq og'zingizga epsanmang. Kasallik ahvolingizni ig'irlashtirib yetadi, yonliqni ig'irlashtiradi. Ya'ni saqaytish vaqtingiz uzrab ketadi. Jiqroq yegan vaqtingizda mushu odatdagi bir yonliq so'zimi xarakterlik yonliqqa o'zgartib ta'laydi. Bu mening bishimni o'tdi, sinoqda o'tgan ishlar. Shunga mushu har qanday mayli nima yonliq olsa, yonliqni turi ko'p. Mayli qanday yeringiz yonliqni qolgan bo'lsa, go'sht qattiq yepsanmang. Mayda qo'rg'an, kebab qilgan go'shtni yesangiz bo'ldi, dardini o'zingiz bilasiz, vajan to'lg'aningiz to'lg'an yonliq bo'lib qolsa. Hatta shu suiqasd solgan yoki bo'lmasa suvda tabiiy pishgan sho'rpa yoki bo'lmasa tomoqqa to'g'rab tabiiy qaynatib pishgan go'shtlarni yoki go'sht solgan tomoqni qattiq yemay turinglar qarindoshlar. Kerak temimda mushuni men tafsili ichib so'zlab berman, hammani tafsili ichib so'zlab beraysam hozirning vaqt to'shay deb qopdi. Shunga mushu go'shtga amroq qarindoshlarga ko'proq taqib qo'ysanglar, kunda yaxshi bo'lgan mazmunlarni sizlarga sunaman. Rahmat qarindoshlar.快手，拥抱每一种生活。